Qora Gentra baribir boshqacha mashina, to'g'rimi? Bugun sotuvda yana bitta qop qora Gentra topib qo'ydik. Mashinamiz счёт справка turibdi. Ichki holati, tashqi holati juda ham yaxshi holatda turibdi. Yurgani atiga 13 ming kilometr yurgan, metan, propan hech narsa o'rnatilmagan. Наворот larga keladigan bo'lsak, американка, Optra fara qo'yilgan, to'rtta yumshoq balon ham o'rnatib qo'yilgan. Люк i bor mashinamizni yili 2023 ga 24 dedilar egalari. Avtomat коробка, salon qismini ham ko'rsatamiz. Salon qismiga полик qilingan, чехол qilinmagan mashinamizni rulida knopkalari bor, avtomat коробка aytib o'tganimizdek, magnitofonlari bor, люк lari bor. Xullas, mashinamiz обогрев, hamma joyi чётко holatda turibdi. Aytgancha, oldinga тонировка ham urib qo'yilgan, hech narsa qilmaysiz, faqat наворот larni hammasini qilib qo'yilgan. Mashinani faqat olib minish kerak, xolos. Hozir bagaj qismini ham ko'rsatamiz. Hech qanday metan, propan o'rnatilmagan. Mana bu bagaj qismi. Aytib o'tgancha, stoplari Optra qo'yilgan. Bagaj holatini ko'rayotganingizdek, juda ham tiniq holatda turibdi, kuzovga o'xshagan. Mana запаска larni ham ko'rishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, egalari 16 ming dollar dedilar. Mashinani keling, ko'ring va savdolashib bemalol olishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting, har xil mashinalarni qo'yib boramiz.